Hali menga qarang, birovni topmaganmi? O'sha yerda to'xtovdim. Ketdik. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ha, nima bo'ldi? Kayfiyatingiz yo'q. Beti qursin bular. Gapiravering. Hech bola chaqani orqasidan bir rohat ko'rib o'tib ketar ekansan-da. Ha, Bola chaqa tashvishidan o'lib qutular ekansan. Yo'q, unaqa demang. Nega dedingiz, tinchlikmi? Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Nega bunaqa deyapsiz? Kelinimni aytyapman-de. Shu kuydirgani kuydirgan. O'g'lim ham har gapida ajrashaman, ajrashaman deb qon qildi. Ajrasa ajrasin dedim. Shu bolalarga jabr bo'ladi-da, olsin. Axir ularda nima ayb? Ajrashaman deydi. Bir chiroyli yashab turishuvdi. Xudo bergan ikki farzandi bor. Nima yetishmayapti ekan? Odamlar tirnoqqa zor. Jimgina o'tirishsin. E? Men ham shuni aytaman-da. Bularga gap uqtirib, uqtirib o'zim charchab ketdim. Kelinim bor-ku. Men qarang. Molim bor-de. Ishga kirgandan beri aynitib qo'ydi. Avvallari juda ham yaxshi qiz edi. Bitta gap gapirsam, bo'ladi oyijon deb turardi. Hozir bitta gap gapirsam, tilini o'ng ochiq gap qaytaradi-ya. Shakajon o'g'limni ham bir tinga olmay qo'ydi. Bir nima desa, tilini o'ng ochiq javob chapchil chaplab turadi. Sizga umuman tushunmadim. Hozir tagli tugli oiladan ekan. Yigit ham o'qimishli ekan. O'g'limiz toparman, tutarman deb aytib tushibdi. Nimaga o'ylamasdan yo'q deb javobini berdingiz? Ey Manzuraxon, sizga gapiryapman. Xayolingiz qayerga ketdi? Yo biror bir odamga va'dalashib qo'ygan joyingiz bormi? Ha? Meni dardim ichim. Qo'rqitmayman, ha? Nima dardingiz bor? Tinchlikmi? Ha? Nimaga uzatolmaysiz? Ha? Mani qo'rqitmang. Qo'rqitmang, Ozinjon. Nima bo'ldi? Gapiring. Nima gap? Ha? Dov bermaydi. Yana ha? Ha? Кадр есть. Начали мотор. Manzuraxon, olsin. Assalomu Keling, alaykum. opa, Yo'q, keling. yo'q, turmang, turmang, turmang. Voy, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Olsin. Sog'ligingiz yaxshimi? Charchamang. Voy, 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 voy. Qarang, opa. Voy, voy, voy. Bu ham tayyor bo'lib qoldi. Buncha chiroyli bo'lmasin. Chiroyli. Qo'lingiz gullar, ko'z tegmasin. Ha, buni qizingiz Jayronaga qarayapsiz shekilli, a? Yo'q, o'g'lim Botirjonga niyat qildi. Kelinni boshiga mana shularni Voy, qo'ymoqchi. voy, voy. Ko'z tegmasin. Juda chiroyli bo'pti. Menga qarang. Jayronaga rosa turna qator sovchilar kelishyapti. Ha. Tabriklayman. Tabriklayman. Lekin nimaga shuncha sovchilarni qaytaryapsizlar? Kecha amakisi Ha? shu haqida gapirayotgandi. Kecha amakisi shu haqda gapirib qoldilar. Biror joyga ilinay demaysizlar. Biror joyga mundoq ilinay demaysizlar ya. Ay, yigit kishiga erta kichik. Ay, erkak kishiga aybi yo'q. Qachon uylasa, uni hech kim gap qilmaydi. O'g'lingiz deyman. Shu o'g'lingizdan oldin qizingizni uzatib yuboring. Qiz bolani tengi chiqsa tekinga berishgan. Qiz bolani tengi chiqsa, tekinga berma deyishgan. Akasidan oldin uzataman. Ha, menga qarang. O'shani oldin gapiryaptimmi? Akasidan oldin uzatib olsangiz bo'lmaydimi? Ovsinjon. Axir yoshi ham 22 dan o'tibdi. Axir yoshi ham 22 yoshdan oshdi. Bizni qishloqda qiz bolani uzoq ushlab o'tirmaydi. Bizni qishloqda qiz bolani uzoq ushlab turishmaydi. Bir pasda odamlarning orasida qari qiz degan nom. Bir pasda odamlarning orasida qari qiz degan nom oladi. Shu bilan Ana undan keyin shu bilan tamom, vassalom, uyda o'tirib qoladi. Chuqur xo'rsin. Uzating, uzating undan ko'rasi. Xudo xohlasa. Ha. Kim bor? Uyda kimdir bormi? Voy. Ana, yana bir xaridor. Yana sovchilar kelishdi shekilli. Turing, ovsin, mana Turing, bularni ovsinjon, ko'pingizni yig'ishtiring. Men Man ularni sovchilarni boshlab o'zim kiraman. boshlab kiraman hozir. Mayli. Voy, voy, voy. Iloyim. Baxt ochilsin qizingizni. Kelinglar, kelinglar. Bunisi ham bitay deb qoldi. Voy, chiroyli bo'lmasa. Chiroyli. Rosayam qo'lingiz zap ko'rmasin. Juda chiroyli qamiysiz-da. Ovsin. Buni Jayron aka qo'ygan. Voy, buni qizingiz Jayron aka qilib shekilli, a? Yo'q. O'g'lim Botirjonga niyat qildim. Kelinni boshiga. Kelinni boshiga mana shularni qo'ymoqchiman. Nima deysiz? Lekin juda ham chiroyli chiqibdi. Ko'z tegmasa. Jayron aka kunda turna qator sovchilar yig'ilyapti. Voy, ovsin. Jayron aka kundan kunga sovchilar ketib uzilmayapti. Ko'z tegmasin. Ha. Nega hammasini qaytaribsiz? Nimaga hammasini qaytaryapsizlar? Ha? Kecha amakisi ham shu haqda. Kecha amakisi ham shu haqda gapirib qoldilar. Biror joyga ilinay demaysizlar. Biror joyga ilinay ham demaysizlar ya. A yigit kishiga erta kechi yo'q. Ha, yigit kishiga erta kechasi yo'q. Aybi ham yo'q. Qiz bolani tengi chiqsa tekinga berish kerak. Lekin qiz bolani, ha? Tengi chiqsa tekinga. Lekin qiz bolani tengi chiqsa tekinga ber deyishgan. Akasidan oldin uzata olmaysizlarmi? Akasidan oldin uzata olsangiz bo'lmaydimi, Ovsinjon? Axir yoshi ham 22 dan. Axir yoshi ham qarang, 22 dan. 22 yoshdan oshdi ya. Bizni qishloqda qiz bolani uzoq ushlab o'tirmaydi. Bizni qishloqda qiz bolani ushlab o'tirishmaydi. Bir pasda odamlarning orasida Bir qari pasda qiz. odamlar orasida qari qiz degan nom chiqadi. Shu bilan tamom. Shu bilan tamom. Uyda o'tirib qoladi. Yo'q. Kim bor? Uyda kimdir bormi? Ha? Ana bir xaridor. Kimdir keldi shekilli. Sovchilik edi shekilli. Turing, ovsin, Ovsin, mana bularni turing. yechdim. Ko'rpalarni yig'ishtiring. Men sovchilarni boshlab kiraman. Voy, men bo'lsam sovchilarni boshlab kelaman. Xo'p, iloyim, baxt ochilsin. Aytganingiz kelsin. Kelinglar, kelinglar. Assalomu alaykum. Kelinglar. Yes. Камера есть. Начали. Erkak kishini erta kechi yo'q. Qiz bolani joyi chiqsa, uzr yana boshladim. Teng Tengi chiqsa Tekin. tekinga berish. Tengi. Tengi. Кадр есть. Erkak kishini erta kechi yo'q. Qiz bolani Tengi. tengi chiqsa, tekinga uzat degan gap bor. Bor. Кадр есть. Начали. Ovsinjon, menga qarang, bizni qishloqda qiz bolani uzoq ushlab o'tirishmaydi. Agar uyda o'tirib qolsa, bilasizmi, hammada duvdi gap bo'lib ketadi. Qari qiz degan nom oladi. Shundan tamom. Yo'q. Voy. Kimdir keldi-yu? Mayli qizim. Dugonalaringga salom aytgin. Yaxshi yurgin. Ovqatlaringni o'z vaqtida yegin bolam, xo'pmi? O'zingni ehtiyot qil. Bo'pti bolajonim. Aytaman, salom aytaman. Qizing bilan gaplashdingmi? Ha, dadasi. Gaplashdim. Hammanglarga salom aytdi. O'zi qachon kelar ekan? O'qish tugamabdimi? O'qishi tugabdi dadasi. Ha. Bu yil 5 kurs bo'lgan. Bu yil 5-kurs. Shuning uchun amaliyotga kirish kerak ekan. Bir oylarda qaytaman. Bir oylarda qaytaman deydi. Yana qanaqa amaliyot? Jach cho'zilib ketdi-da bu o'qishi ham. Ha, yil bo'yi bo'la qolmabdimi o'sha amaliyoti? Axir dadasi Dadasi chaqirasiz. Dadasi, juda qiziq odamsiz. Ha, shifokor bo'lish osonmi? Kasalxonaga boradi, bemorlar bilan tanishadi, ularga tashxis qo'yadi. Bitta kitob o'qish bilan shifokor bo'lib qolmaydi-ku. Ha, senga qizingni maqtash bo'lsa bo'ldi. O'g'ling qani? Uyda. Botir! Botir! Bu yerda. Bu yoqqa qara. Ertagayoq shaharga borasan. Singina xabar olasan. Ko'rguncha qanday yuribdi? Qarachi qanday yuribgan ekan. Birov xafa qilmayaptimi? O'qishlari yaxshimi? O'qishi ham ja cho'zilib ketdi. O'qishi ham ja cho'zilib ketdi o'zi. Xo'p bo'ladi shuni. Кадр есть. Камера есть. Начали. Bo'pti, qizim. Tushundim, bolam, tushundim. Bo'pti. Dugonalaringga salom aytgin. Xo'p, yaxshi yurgin. Ovqatlaringni o'z vaqtida yegin, bolam. Tushundingmi meni? O'zingni ehtiyot qil, bolajonim. Xo'p, aytaman, salom aytaman. Bo'pti, bolam. Xo'p, xo'p. Qizing bilan gaplashdingmi? Ha, dadasi, gaplashdim. Hammanglarga salom aytdi. O'zi qachon kelar ekan? O'qish tugamabdimi? O'qishlari tamom bo'lib ketdi. Dadasi, o'qishlari tugabdi. Ha. Bu yil 5 Bu yil 5-kurs emasmi? Shuning uchun amaliyotga chiqishar ekan. Yana bir oylardan keyin. Yana bir oylardan keyin kelaman dedi. Qanaqa amaliyot? Ja cho'zilib ketdi. O'qishi ham ja cho'zilib ketdi-da. Yil bo'yi bo'la qolmabdimi o'sha amaliyot? Axir dadasi shifokor bo'lish. Dadasi, juda ham qiziq odamsiz. Axir shifokor bo'lish osonmi? Ha? Kasalxonaga borib, Kasalxonaga boradi, ular bilan ko'rishadi, tashxis qo'yadi. Bitta kitob o'qish bilan shifokor bo'lib qolarkanmi? Ha, senga shu qizingni maqtash bo'lsa bo'ldi. Voy, O'g'ling qani? uyda. Botir! Ha, Botir! Ha, bu yerda. Bu yoqqa qara. Xo'p bo'ladi. Ertagayoq shaharga borasan. Singilingdan xabar olasan. O'qishlari qalay? Birov xafa qilmayaptimi? Ja cho'zilib ketdi o'qishi. Xo'p bo'ladi ertaga ham. Кадр есть. Dadasi. Aytaman, o'zingni ehtiyot qilgin. Yaxshi yur. Xo'p, bolam, xo'p. Qizing bilan gaplashdingmi? Ha, dadasi, gaplashdim. Hammanglarga salom aytdi. O'zi qachon kelar ekan? O'qish tugamabdimi? Dadasi, o'qishlari tugashga tugabdi. Keyin bu yil 5-kurs. Shuning uchun amaliyoti bor ekan. Bir oylar yana qolar ekan. Qanaqa amaliyot? Ja o'qish ham cho'zilib ketdi-da. Yil bo'yi o'sha bo'la qolsa bo'lmas ekanmi o'sha amaliyoti? Dadasi, juda ham g'alati odamsiz. Kasalxonaga borib, Kasalxonaga boradi, bemorlarni tashxislari. bemorni ko'radi, ularga tashxis qo'yadi. Kitob o'qigan bilan doktor bo'lib qoladi sizga. Ha, senga shu qizingni yonini olish bo'lsa bo'ldi. O'g'ling qani? Uyda. Botir! Ha, Botir! Ha, bu yerda. Bu yoqqa qara. Xo'p bo'ladi. Rafiq. Ertagayoq shaharga borasan. Singilingdan xabar olasan. Qanaqa yuribdi? O'qish qanday bo'lyapti? Birov xafa qilmayaptimi? O'qishi ham вообще cho'zilib ketdi. Bo'ldi, hal qilaman ertaga. Вообще dvor. Ishlayveramiz, ishlayveramiz, ishlayveramiz. Botir! Ha, Botir! Ha, bu yerda. Bu yoqqa qara. Xo'p bo'ladi. Rafiq. Ertagayoq shaharga borasan. Singlingdan xabar olasan. Ko'rguncha qanday yuribdi? O'qish qanday bo'lyapti? O'zi qanday yuribdi? Birov xafa qilmayaptimi? O'zi o'qishi ham cho'zilib ketdi. Tushundingmi? Tushundim. Bo'ldi, ertaga hal qilamiz. Ertaga shaharga borasan. Singlingdan xabar olasan. Yaxshi yuribdimi? O'qishlari qalay bo'lyapti? Birov xafa qilmayaptimi? O'qishi ham cho'zilib ketdi. Bo'ldi, ertaga o'zim hal qilaman. Bor. Начали. Voy Manzuraxon, uydamisiz? Ha, keling, keling. Shu yerdaman. Uydaman, uydaman. Qayoqqa ham borarsan? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, tuzukmisiz? Yaxshiman. Sizga nima bo'ldi? Nega kayfiyatingiz yo'q? Beti qursin bular. Beti qursin bular. Hech bir bola chaqani ketidan rohat topmas ekan. Hech bir bola chaqani ketidan rohat ko'rmay o'lib ketar ekansan-de. Nega unday deysiz? Nimaga rohatingiz tinchlikmi? Mana bu kelinni aytaman-da. Kelinini aytaman-de. Kuydirgani kuydirgan. Kuydirgani kuydirgan. O'g'lim ham har ikki gapni birida ajrashaman deydi. O'g'lim ham har ikki gapni birida ajrashaman, ajrashaman deyaveradi. Ajrasa ajrashsin-da, Ajrasa ajrashsin. faqat bolalarga jabr bo'ladi. Faqat bolalarga jabr bo'ladi, ovsin. Axir ularda nima ayb? Axir ularda nima ayb? O'zi ayting. Bir chiroyli yashab Bir kelayotgan. chiroyli yashab kelayotgandi. Nima yetishmayotgan Nima ekan? yetishmayotgan ekan ularingizga? Axir bir emas, ikkita farzandlari Axir bir emas, ikkita farzandlari bor, a? Odamlar Odamlar tirnoqqa zor. Hech kimdan kam joylari. Hech kimdan kam joyi yo'q. Nima jin uribdi ularni? Nimasini aytasiz? Men ham shuni aytaman-da. Ularga gap uqtiraman. Ularga gap uqtiraman deb o'zim charchab ketdim. Shu kelinim borku, ishga kirgandan beri aynidi. Menga qarang. Shu kelinim borchi. Ishga kirgandan beri aynidi, qo'ydi. Avvallari rosa yaxshi. Avval unaqa emas. Bir gap Yaxshigina qiz edi. Bir gap gapirsam, qo'rqib o'ladi, oyijon derdi. Hozir bo'lsa betimga sapchishadi. Hozir bo'lsa betimga sapchiydi. Shavkatjonni ham bir kunga olmay qo'ydi. Shavkatjonni ham bir tinga olmay qo'ydi. Bir nima desa tilini Bir nima desa gap qaytaradi. tilini o'ng qarish qilib gap qaytaradi. Menga qarang, ovsin, bitta Tiling yarimtasini uzilib. topib olganmikan? Hı? Menga qarang, ovsin, bitta yarimtasini topib olganmikan? Menga qarang, O'zinjon. Gumon qilyapman. Kelinim o'zgarib qolgan. Shu birortasini topib olganmi deyman. Qo'ying-e, qo'ying-e, unaqa demang-e. Astag'firulloh, unaqa Keliningiz juda yaxshi ayollarga bunchalik bormang. Keliningiz pastkashlikka bordi. yaxshi. Bunchalik pastkashlikka boradi deb men o'ylayman. Nega bo'lmasa bunaqa qiliqlar chiqaradi? Nega bo'lmasa bunaqa qiliqlar chiqaryapti? Na bolalarini o'ylayapti, Na bolasini o'ylaydi, na erini o'ylaydi, na oilasini o'ylaydi. Mayli, meni xizmatimni qilmay Mayli. qo'ya qolsin. Meni xizmatimni qilmasa qilmay qo'ya qolsin. Lekin eri bolalariga ham e'tibor qilmayapti. Eriga ham, bolalariga ham e'tibor bermay qo'ygan. Nabiralarim bechora onasining yoniga borgisi ham Hattoki kelmay qoldi. nabiralarim ham onasidan qo'rqib qo'ygan. Yoniga borishga ham qo'rqishadi. Borishi bilan bo'kib tashlaydi-ya. Nahotki shunchalik o'zgargan bo'lsa? Shunaqa o'zgargan. Ishongim kelmayapti. Ovozi ham chiqmaydigan kelinga. Inson meni ishongim kelmayapti. Ovozi ham chiqmaydigan keliningiz, a? Shuni aytaman-da. Shuni aytaman-da, Juda ovsin. o'zidan ketdi bu kelin. Juda o'zidan ketdi bu kelin. Judayam o'zidan ketdi deb bu kelin. Oxiri ajrashsang ajrash devordim. Oxiri ajrasang, ajrash dedim. Faqat bolalar shu uyda qolishi kerak. Lekin bolalar shu uyda qolishi kerak dedim. Ular ajrashib ham ketar. Ular ajrashib ham ketar, mayli. Kelinimga ham bir er topilar. O'g'lim ham. O'g'limga ham bir xotin topilar. Lekin bolalarga kim mehr beradi? Bolalarga kim mehr beradi? Ular o'rtada sarson bo'lib qolishadimi? Nima ular o'rtada sarson bo'lib qolishadimi, a? Shularni o'ylasam yuragim eziladi. Shularni o'ylasam yurak bag'rlarim ezilib ketyapti. Insof so'raylik opa. Siz o'zingiz ehtiyot qiling. Ovsin, Xudodan insof so'raylik. Aqllarini yig'ib olishadi. Aqllarini yig'ib olishar. O'zini yo'liga tushib ketadi. Nima ko'rasiz? Siz o'ylamang, siz o'zingizni o'ylang. Xudo insof bersin. Aytganingiz kelsin. Nima dedingiz? Ha, oynalarni bir changini artaydi. Ramil qolib ketdi. Ha, mana. Yaxshiyam siz borsiz, ey. Yaxshi. Начали. Yaxshimisiz? Yaxshiman, o'zingiz yaxshimisiz? Ha? Nega настроение ngiz yo'q? Ha? Beti qursin bular. Hech bir bola chaqalik ketidan rohat topmay o'lib ketar ekansan. Bu bola chaqa tashvishidan faqat o'lib qutilar ekansan-da. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Kelinimni aytaman-da, Ha. mushuni qilib tashladi. O'g'lim ham har gapini nima? O'g'lim ham har ikki gapida ajrashaman, ajrashaman degani degan. Shu ajrasin-da. Bolalarga jabr bo'ladi deyman-da. Axir bolalarda nima ayb? Hı? Nimaga endi ajrashar ekan? Nima bo'pti? Bir narsa bo'ptimi? Tuppa tuzuk yashab kelayotgandi. Nima yetishmayapti? Gulday ikkita farzandi bo'lsa, odamlar tirnoqqa zor bo'lsa, bularga nima yetishmayapti? Ha? To'g'ri aytasiz. Jimgina yashasin, jim o'tirsin. To'g'ri aytasiz. Men ham bularga gap uqtiraverib, charchab ketdim. Menga qarang. Shu kelini bor-u, Ha. gumonim bor deng. Ishga kirgandan beri aytib qo'ydi. Avvallari judayam yaxshi edi. Bitta gapirsam, xo'p bo'ladi oyijon derdi. Hozir bitta gapirsam, 10 qarich qilib, hozir bitta gap gapirsam, tilini 10 qarich qiladi-ya, gap qaytaradi. O'g'lim Shavkatjonni ham bir tiyinga olmay qo'ydi. Bir nima desa, voy, gap qaytaradi-ya. Menga qarang, o'zim. Bitta yarimtasini topolganmikin deyman. Yo'q, unaqa demang, nafasingizni yel uchirsin, ey. Keliningiz judayam yaxshi ayol, yaxshi kelin. Yo'q, bunaqa pastkashlikka bormaydi, unaqa demang. Nega bo'lmasa bunaqa qiliqlar chiqaryapti, a? Na bolalarni o'ylaydi, na erini o'ylaydi, na oilasini o'ylaydi. Mayli, meni xizmatimni qilmasa qilmasin. Lekin eriga ham, bolalariga ham e'tibor qilmay qo'ygan. Rostdan. Nevaralarim ham onasi oldiga boshqa qo'rqib qolgan. Bir narsa so'rab qolsa, hop deb bo'kirib beradi. O'lmasa. Nahotki shunchalik o'zgargan? O'zgargan, o'zgargan, Osinjon. Yo'q, hecham ishongim kelmayapti. Keliningizni hatto ovozi ham chiqmas edi. Qanaqa o'zgaradi? Shuni aytaman-da. Judayam o'zidan ketib qoldi bu kelinim. Oxiri ajrasa, ajrash dedim o'g'limga. Faqat bolalar shu uyda qolishadi dedim. Ular-ku ajrashib ketishar, mayli. Kelinimga bitta er topilar. O'g'limga bitta xotin topilar. Lekin bolalarga kim mehr beradi? Ha, ular o'rtada sarson bo'lib qolishmaydi. Shularni o'ylasam, mana bu yerim siqilib ketyapti. Menga qarang, Ovsin. Siz o'zingizni o'ylang. Biz Xudodan insof so'raylik yoshlarga. Ha? Insofga kirib qolar. Siz o'zingizni ehtiyot qiling. Unaqa siqilmang. Xo'p, iloyim aytganingiz kelsin. Nima qoldi deysiz? Aytyapman-da shu yerlarni. Mana bitta dog' qolib ketibdi, yaxshilab arting. Chinniday qilib arting. Aytyapman. Yaxshiyam siz bo'lsiz. Voy, qo'lingiz dard ko'rmasin. Uncha pokiza sizda o'zi ham. Sog' bo'ling. Mayli, chiqing. Mayli qizim, o'zingni ehtiyot qil. Mayli qizim, o'zing ehtiyot qil. Dugonalaringga salom ayt. Dugonalaringga salom aytgin. Vaqtida ovqatlaringni. Ovqatlaringni o'z vaqtida yegin. Xo'p? Och yurmagin, xo'pmi? Bo'pti bolam, yaxshi yur. Xo'p. Ha, qizing bilan gaplashdingmi? Ha, dadasi. Hammaga salom ayt. Hammaga salom aytdi. O'zi qachon kelarkan? O'zi qachon kelar ekan? O'qishi tamom bo'libdimi? O'qish tugamabdimi? O'qishlari tamom bo'libdi O'qishi dadasi. tugabdi dadasi. Bu yil 5-kurs. Bu yil 5-kurs-ku. Shuning uchun amaliyotga qatnashish kerak. Yana bir oylardan Menimcha keyin bir oylardan keyin kelaman deyapti. Juda cho'zilib ketyapti-da buning o'qishi. Qanaqa amaliyot? Ja cho'zilib ketdi buning o'qishi. Yil bo'yi bo'la qolmabdimi shu amaliyotda? Yil bo'yi bo'la qolsa, yil bo'yi bo'la qolmabdimi o'sha amaliyot? Axir dadasi shifokor bo'lish oson emas Dadasi, sizga. qiziqsiz, shifokor bo'lish osonmi? Kasalxonaga borib bemorlar Kasalxonaga boradi, kasallar bilan tanishadi, tashxis qo'yadi. Bitta kitob o'qish bilan bo'lmaydi-ku bu ishlar. Ha, senga qizingni maqtash bo'lsa bo'ldi. O'g'ling qani? Uyda edi. Botir! Botir! Ey Botir! Laqay. Labay. Bu yoqqa qara. Xo'p. Ertagayoq singlingni oldiga borasan. Xabar olib kelasan. Ko'rguncha qanday yuribdi? Qaraguncha qanaqa yuribdi? O'qishlari yaxshimi? Birov xafa qilmayaptimi? O'qishi ham ja cho'zilib ketdi. O'qishi ham ja cho'zilib ketdi. Xo'p bo'ladi. Xo'p bo'ladi. Kadringiz. Yana bitta повтор ishlab beraylik. Mayli. Начали. Mayli qizim, dugonalaringga salom aytgin. Yaxshi yurgin. Ovqatlaringni o'z vaqtida yegin bolam, xo'pmi? O'zingni ehtiyot qilgin. Bo'pti bolajonim, aytaman, salom aytaman. Qizing bilan gaplashdingmi? Ha, dadasi, gaplashdim. Hammanglarga salom aytdi. O'zi qachon kelar ekan? O'qish tugamabdimi? O'qishi tugabdi dadasi. Ha. Bu yil 5-kurs bo'lgan. Bu yil 5-kurs ekan. Shuning uchun amaliyotga kirish kerak ekan. Bir oylarda qaytaman dedi. Bir oylarda qaytaman deyapti. Yana qanaqa amaliyot? Ja cho'zilib. Ja cho'zilib ketdi-da buning o'qishi ham. Yil bo'yi bo'la qolmabdimi shu amaliyot? Ha, yil bo'yi bo'la qolmabdimi o'sha amaliyot? Axir dadasi shifokor. Dadasi chaqalasiz. Dadasi juda qiziq odamsiz. Ha, shifokor bo'lish. Shifokor bo'lish osonmi? Kasalxonaga borib bemorlarni kasalxonaga boradi, bemorlar bilan tanishadi, ularga tashxis qo'yadi. Bitta kitob o'qish bilan shifokor bo'lib qolmaydi-ku. Ha, senga qizingni maqtash bo'lsa bo'ldi. O'g'ling qani? Uyda. Botir! Botir! Labay. Bu yoqqa qara. Xo'p. Ertagayoq shaharga borasan. Singlingdan xabar olasan. Ko'rguncha qanday yuribdi? Qarachi qanday yuribgan ekan? Birov xafa qilmayaptimi? O'qishlari yaxshimi? O'qishi ham ja cho'zilib ketdi. O'qishi ham ja cho'zilib ketdi o'zi. Xo'p bo'ladi. Kadres. Kadres. Hoy Manzuraxon, uydamisiz? Ha? Keling, keling. Shu yerdaman. Uydaman, uydaman. Qayoqqa ham borardim. Yaxshi Assalomu ekansiz. alaykum. Assalomu alaykum. Voy. Ha, yaxshimi? Sizga nima bo'ldi? Nega kayfiyatingiz yo'q? Ey, bet qursin bularni. Bet qursin bular. Hech bir bola chaqani ketidan rohat ko'rmas ekan. Hech bir bola chaqani ketidan rohat ko'rmay, o'lib ketar ekansan-de. Nega unday deysiz? Nimaga unaqa deysiz? Tinchlikmi? Mana bu kelinni Bo'ldi. aytaman-da. Kelinimni aytaman-de. Kuydirgan, kuydirgan. Kuydirgan, kuydirgan. O'g'lim ham har ikki gapni birida ajrashaman deydi. O'g'lim ham har ikki gapni birida ajrashaman, ajrashaman deyaveradi. Ajrasa ajrasin-da. Ajrasa ajrasin. Faqat bolalarga jabr bo'ladi. Bolalarga jabr bo'ladi, olsin. Axir ularda nima ayb? Axir ularda nima ayb? Bo'lsa, Ajrashadi. Bir chiroyli yashab Bir kelayotgan. chiroyli yashab kelayotgandi. Nima yetishmayotgan Nima ekan? yetishmayotgan ekan ularingizga? Axir bir emas, ikkita farzandlari. Axir bir emas, ikkita farzandlari bor, a? Odamlar Odamlar tirnoqqa zor. tirnoqqa zor. E, Hech kimdan kam joylari. hech kimdan kam joyi yo'q. Nima jin uribdi ularni? E, nimasini aytasiz? Men ham shuni aytaman-da. Bularga gap uqtiraman deb Bularga charchadim. gap uqtiraman deb o'zim charchab ketdim. Shu kelinim borku, ishga kirgandan beri aynidi. Menga kelinim bor, ishga kirgandan beri aynidi qo'ydi. Avvallar rosa yaxshi edi. Avval unaqa emas edi. Bir gap Kichkina qiz edi. Bir gap gapirsam, ko'p bo'ladi oyijon derdi. Hozir bo'lsa betimga sapchiydi. Hozir bo'lsa betimga sapchiydi. Shavkatjon Olmayman, uni. Shavkatjon ham bir tinga olmay qo'ydi. Bir nima desa tilini gap qaytaradi. Tilini o'ng qarish qilib gap qaytaradi. Menga qarang ovsin, bitta yarimtasini topib olganmi? Menga qarang ovsin, bitta yarimtasini topib olganmikan? Menga qarang, ovsinjon. Gumon qilyapman. Kelinim o'zgarib qolgan. Shu birortasini topib olgan. Qo'yingi, qo'yingi, unaqa demangi. Astag'firulloh, unaqa Keliningiz juda yaxshi, ayollarga bunchalik bormang. Keliningiz pastkashlikka bordi. yaxshi ayol. Bunchalik pastkashlikka boradi deb men o'ylamayman. Nega Yo'q, yo'q, bo'lmasa yo'q, bunaqa yo'q. qiliqlar chiqaradi? Nega bo'lmasa unaqa qiliqlar chiqaryapti? Na bolalarni o'ylayapti, na Na oilasini. bolasini o'ylaydi, na erini o'ylaydi, na oilasini o'ylaydi. Mayli, meni xizmatimni qilmay qo'ya Aynan. qolsin. Meni xizmatimni qilmasa qilmay qo'ya qolsin. Lekin eri bolalariga ham e'tibor qilmayapti. Eriga ham, bolalariga ham e'tibor bermay qo'ygan. Nabiralarim bechora onasining yoniga borgisi ham kelmay qolgan. Nabiralarim ham onasi ham qo'rqib qo'ygan. Nega? Yoniga borishga ham qo'rqishadi. Bir narsa- Borishi bilan ho'kib tashlaydi ya. Nahotki shunchalik o'zgargan bo'lsa? Nahotki shunaqa o'zgargan bo'lsa? Ishongim kelmayapti. Ovozi ham chiqmaydigan Yo'q, yo'q, yo'q. kelinga. Misol men ishongim kelmayapti. Ovozi ham chiqmaydigan keliningiz, a? Shuni aytaman-da. Shuni aytaman, Juda ovsin. o'zidan ketdi bu kelin. Juda o'zidan ketdi bu kelin. Judayam o'zidan ketdi deb bu kelin. Oxiri ajrasang ajrash deyordi. Oxiri ajrasang ajrash dedim. Faqat bolalar shu uyda qolishi kerak. Lekin bolalar shu uyda qolishi kerak dedim. Bular ajrashib ham ketar. Ular ajrashib ham ketar, mayli. Kelinimga ham bir er topilar. O'g'lim ham. O'g'limga bir xotin topilar. Lekin bolalarga kim mehr beradi? Bolalarga kim mehr beradi? Bular o'rtada sarson bo'lib qolishadimi? Nima ular o'rtada sarson bo'lib qolishadimi? A? Shularni o'ylasam yuragim eziladi. Shularni o'ylasam mening bag'rim ezilib ketyapti. Insof so'raylik opa. Siz o'zingiz ehtiyot qiling. Ovsin, Xudodan insof so'raylik. Aqllarini yig'ib olishadi. Aqllarini yig'ib olishar, o'zini yo'liga tushib ketadi. Mana ko'rasiz. Siz o'ylamang, siz o'zingizni o'ylang. Xudo insof bersin. Iloyim, aytganingiz kelsin. Bir qot dedingiz. Oynalarni bir changini artaydi. Ramil qolib ketdi. Yaxshi ham siz borsiz, ey. Yaxshi. Stop. So'rashdan yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Yaxshimi? O'zingiz yaxshimisiz? Ha? Nega настроение yo'q? Ha? Beti qursin bular. Hech bir bola chaqanikidan rohat Hech bir bola chaqanikidan rohat topmay o'lib ketarkansan. Bu bola chaqa tashvishdan faqat o'lib qutulasan. Bu bola chaqa tashvishidan faqat o'lib qutularkansan-da. Nega unday deysiz? Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Mana bu kelinni aytaman-da. Kelinimni aytaman-da. Ha. Mushuk tashadi. O'g'limni har gapini birida ajrashaman deydi. O'g'lim ham har gapini nima? Har gapini, har ikki gapida ajrashaman deyveradi. O'g'lim ham har ikki gapida ajrashaman, ajrashaman degani degan. Ajrashsa ajrashsin-da. Shu ajrassinda. Faqat bolalarga jabr bo'ladi. Bolalarga jabr bo'ladi. Axir bularda nima ayb? Axir bolalarda nima ayb? Boy opa nega ajrashaman deydi? Boy opa nega ajrashaman deydi? Nimaga endi ajrashar ekan? Nima bo'pti? Bir narsa Chiroyli bo'pti. yashab kelayotgan-ku. Tuppa tuzuk yashab kelayotgandi. Nima yetishmayotgan? Nima yetishmayapti? Gulday ikkita farzandi bo'lsa, odamlar tirnoqqa zor bo'lsa, bularga nima yetishmayapti? Ha? Nimasini aytasiz? To'g'ri aytasiz. Jimgina yashasin, jim o'tirsin. To'g'ri aytasiz. Men ham bularga gap uqtiraman. Men ham bularga gap uqtiraverib, turaverib charchab ketdim. Shu kelinim borib ishga kirgandan beri aynigan. Menga qarang. Shu kelinim bormi? Ha. Gumonim bor meni. Ishga kirgandan beri aynib qo'ydi. Avvallari rosa yaxshi edi. Avvallari judayam yaxshi edi. Bir gapirmasdi. Gap Bitta qaytarmasdi. gapirsam, xo'p bo'ladi oyijon derdi. Hozir bitta gapirsam, 10 qarich qilib, Gap qaytarmasdi. hozir bitta gap gapirsam, tilini 10 qarich qiladi ya, gap qaytaradi. Shavkatjonni ham bir tiyinga olmadi. O'g'lim Shavkatjonni ham bir tiyinga olmay qo'ydi. Bir narsa desa tilini bir qarich qilib gap Sa, qaytaradi. voy, gap qaytaradi ya. Menga qarang ovsin, bitta yarimtasini topib oldimikan? Menga qarang ovsin. Bitta yarimtasini topolganmikan deyman. Boy opa meni Yo'q, unaqa demang, nafasingizni yel uchirsin, Keliningiz juda yaxshi, bunchalik Keliningiz judayam yaxshi ayol, yaxshi kelin. Yo'q, bunaqa pastkashlikka bormaydi, unaqa demang. Nega bo'lmasa bunaqa qiliqlar chiqaradi? Nega bo'lmasa bunaqa qiliqlar chiqaryapti? A? Na bolalarni o'ylayapti. Na bolalarni o'ylaydi, na erini o'ylaydi, na oilasini o'ylaydi. Mayli meni Mayli, meni xizmatimni qilmasa qilmasin. Lekin eri Lekin bolalariga ham e'tibor eriga ham, bolalariga ham e'tibor qilmay qo'ygan. Nabiralarim bechora onasini yoniga borgisi ham kelmay qolgan. Nevaralarim ham onasi oldiga boshqa qo'rqib qolgan. Bir narsa so'rasa darrov Bir narsa so'rab olsa, hop deb bu kirib beradi. Nahotki shunchalik o'zgargan bo'lsa? Bo'lmasa. Nahotki shunchalik o'zgargan bo'lsa? O'zgargan, o'zgargan Ovsinjon. Ishongim kelmayapti, ovozi ham chiqmaydigan. Yo'q, hecham ishongim kelmayapti. Keliningizni hatto ovozi ham chiqmas edi. Qanaqa o'zgaradi? Shuni aytaman-da. Juda o'zidan ketdi. Judayam o'zidan ketib qoldi bu kelinim. Oxiri ajrasang ajrash deyordi. Oxiri ajrasang, ajrash dedim o'g'limga. Faqat bolalar shu Faqat bolalar shu uyda qolishadi dedim. Ular ajrashadi. Ular bu ajrashib ketishadi, mayli. Kelinimga bitta er topilar. O'g'limga bitta xotin topilar. Lekin bolalarga kim mehr beradi? Lekin bolalarga kim mehr beradi? Ular o'rtada sarson bo'lib Ha, ular o'rtada sarson bo'lib qolishmaydi. Shularni o'ylasam yuragim Shularni o'ylasam, mana meni siqilib ketyapti. Menga qarang, ovsin. Siz o'zingizni o'ylang. Biz Xudodan insof so'raylik yoshlarga. Ha? Insofga kirib qolar. Siz o'zingizni ehtiyot qiling. Siqilmang. Xo'p, iloyim aytganingiz kelsin. Nima qoldi deysiz? Ha, aytyapman-da shu yerlar. Mana bitta dog' qolib ketibdi, yaxshilab ayting. Shunday qilib ayting. Aytyapman. Yaxshiyam siz. Voy, qo'lingiz dard ko'rmasin. Pokiza sizlar o'zi ham. Sog' bo'ling. Mayli, chiqing. Choy ichib, damlab.